Shoshmang do'stim, jannatga shoshayotgan insonga o'xshaysiz. Siz Tojikiston fuqarolariga narx tushiraylik deb tasbeh sanori, tasbehni ham kattasidan sanaydigan bo'lib, oxiri narxlarni ham tushirdi. Hech qaysi dunyo bo'yicha hech qayerda yo'q narxi bor deydi. Aynan Tojikiston fuqarosi Rossiyadan, mashinada emas, tuyada emas, eshakda emas, bor yo'g'i samolyotda bir kunda kirdi chiqdi xizmatdan foydalansa bo'ladi. Narxi nech pul deysizmi? Hech kimga aytib qo'ymang. 15,000 rublga bir kunda kirdi chiqdi xizmatdan foydalanadi. Ya'ni Tojikiston fuqarosi qarang do'stim, samolyotga o'tiradi, Rossiyadan yo Rossiyaning libo joyida, Moskvadanmi, Peterdanmi farqi yo'q. Samolyotga o'tiradi, o'tirib turib uchadi Tumenga uchadi. Tumenda o'zimizni shaxsiy shoferlarimiz kutib oladi. Kutib olib, granitsa qildirib, yana Tumenda aeroportiga olib kelib qo'yadi. Keyin aeroportdan samolyotda yana o'zini ishlab yurgan yerga keladi. Qarang do'stim, ham umringizdan yutasiz, ham asabingizdan yutasiz, ham pulingizdan yutasiz. Hamma tomonlama yutasiz-da. Mashinada boradigan bo'lsangiz 3 kunlab umringiz o'tadi, yo'lda ichki ishlar xodimi to'xtatadi, yeb ichishingiz bor, qish kunida, sovuqda joningizni, molingizni, yaqinlaringizni xavotirga qo'yib, mashinada borgandan ko'ra samolyotda maza qilib bir kunda kirdi chiqdi xizmatdan foydalansangiz bo'ladi-yu. Tojikiston babesh debdi kommentariyani tojikistonlik birodarlarimiz portlatib tashlanglar. Xullas, narxlar uchun biz tushirib qo'ydik. Shunchaki foydalansanglar bo'ldi. Agar bilet kerak bo'lsa +7 921 762 2500 raqamlariga murojaat qila olasizlar. Endi bundan oshiqcha tushirishda vobshe iloji yo'q. Tasbehni ham ko'rasizlarmi? Katta aytirib yubordik. Sog' bo'lasizlar.